Edi bir yon, bu xoli edi ul zot. Asr o'tib oradan oy chiqdi Buxorodan. Tug'ildi Ibn Sino, xomusiy olim dono. Dardki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob, tib qonunlari hamon, o'tsa hamki ne zamon, ko'mak berib beminnat, el yurtga qilar xizmat. Bu zaminki tabarruk, ko'p daho bergan buyuk. Qadim qo'rg'on Termiz bu, tarix qo'rg'on Termiz bu. Bunda bor bag'rikenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil sokin. Rivoj topib muloqot, shundan fayzu barakot. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino, ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga yo'g'rilgan ma'rifatga. Oltin vodiy Farg'ona, qadim nomi Farg'ona. Tarixiy topgan tarix, Qo'qon, Qo'qon dilati. Shamoldan ham uchqur, dovon otlar mashhur. Qilichlarki yasalgan dunyo moldir azaldan. Olov qa'ridagi loy, jon topib ochgan chiroy. Axsikin qadim qo'rg'on, ilmu hunarga makon. Bu zamin dunyo ko'rgan, hozir olimlar bergan. Ahmad Farg'oniy ustoz topdi Misrda e'zoz. O'lchab daryoyi Nilni, qoyil qoldirdi elni. Ilmi Nildek keng edi, ummonlarga teng edi. Bunda buyuk musofir tug'ildi Mirzo Bobur, shohu sarkarda shoir, dardi zamonga doir. Bor yerga yaxshi.